Davlatbek Husanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Abdulloh domlaning ilmiy ma'ruzalarini tinglab ilm olsak bo'ladimi? Ya'ni sirat, tarbiya, sahoba ikromlar haqidagi mavizalarini. Alloh rozi bo'lsin debdilar. Albatta bo'ladi. Abdulloh domla ahli ilm kishilardan, qo'shni mamlakat, qo'shni davlatda xizmat qilayotgan zotlardan. Alloh subhanahu va taolo ularni qilayotgan harakat, xizmatlarini o'zi manfaatli qilsin. Sirat haqida yaxshi, ya'ni tazkiya beradi ko'pchilik. Men juda ko'p suhbatlarini eshitmaganman, lekin ba'zi fikrlar, ya'ni yaxshi ahli ilmlardan olingan xulosa va u kishining suhbatlarini eshitgan kishilarda muammo tug'ilmayapti. Bu yaxshilik, ya'ni. Ba'zi suhbatlarda, misol uchun o'sha jannat oshiqlari to'g'risidagi hadis rivoyatlarini asli sanadi biroz ishkol bo'lgan. Shu rivoyatlarni noto'g'ri talqin qilish ehtimoli borligi uchun ba'zilar bundan xavotir qildi. Men qo'limdan kelgancha qayerda bo'lsa ham, hattoki o'sha bizda Abdulloh domlaning suhbatlarini eshitganlarga nisbatan salbiy qarash uyg'onishi mumkin bo'lgan o'rinlarda men qo'limdan kelgancha tilim bilan tushuntirdim. Til bilan aytish kerak o'rinlarda tushuntirib aytdim. Yo, bu kishida mazhabni inkori yo'q. Faqat o'sha qo'liga qurol olishga shaylangan yoki o'sha Suriya boshqa joylariga chiqib tashkilotlarga qo'shilmoqchi bo'lganlar qo'lga tushib qolsa, birinchi e'tirofi Abdulloh Zufarni eshitamiz. Va Abdulloh domlani eshitamiz deb yonma-yon zikr qiladi. Bu ko'pchilikni xavotirga solgan. Mana shu. Shuning uchun birodarlar, ushnaqangi masalalarda bu narsalarga ya'ni to'g'ri yondashish kerak. Endi jihod, hijrat, halol harom masalalari yoki umumiy ijtimoiy masalalar bor. Butun ummatning manfaatiga yoki zarariga ishlab ketishi mumkin bo'lgan masalalar. Mana bu masalalarda o'zingiz bilgan ahli ilmlaringiz, sunnatni tan oladigan, mazhabni tan oladigan ulamolarga murojaat qilish kerak. Chunki din disk eshitib, YouTube eshitib hosil qilib bo'lmaydi. Raqoyiqlar, tarix, adab, bunga o'xshagan narsalarda eshitavering yaxshi. Albatta, Abdulloh domla ahli ilmlardan, e'tiborli zotlardan. Buni ya'ni oyni etak bilan yopib bo'lmaydi. Bu zotlar dinga xizmat qilayotgan insonlar. Eng xatarli, eng qiyin vaziyatlarda ham ummatga dinni yetkazishga urinayotgan odamlar. O'shaning uchun ularni e'tiborini olishimiz kerak. Xossatan mazhabni tan olishlari, ya'ni Imom Maturidiy haqlarida, Imom Ash'ariy dek zotlar haqlarida salbiy gap gapirmayotganligi tarix bo'yicha islom ummati qabul qilib kelayotgan manhajda ekanligini bildiradi. Odobi, axloqi, tasavvufi bor deb bilamiz bu insonlarni. O'shaning uchun bularga nisbatan salbiy fikrni bermagan ma'qul. Lekin hali aytganimizdek, ixtilofli masalalar bo'lib qolsa, ulamolaringizdan mazhabni tan oladigan atrofingizda bo'lgan ulamolarning o'zidan muboshoratan borib so'rab oling. Chunki eshitgan gapingizni 2-3 xil ma'nosi bo'lishi mumkin. Chunki lavozimul qavul degan gap bor. Aytilgan gapni asl ma'nosi bor. Undan kelib chiqadigan boshqa ma'nolar ham bo'lishi mumkin. O'sha boshqa ma'nolarda xatoga tushib qolishdan saqlanish uchun borib ulamolarni o'zidan masalani oydinlashtirib olish kerak. Shu xavfsizroq bo'ladi.